Lubni Kadirov, Alisher Uzoqov, Adiz Rajabov, Umid Iskandarov, Aziz Rametovkirli. Muncha ularni saqlasam, o'shalar ham taniqli aktyorku masalan. Endi aktyor emasda, realni qarasa aktyor emasda. Men aktyor sifatida tanilmayman, O'zbekiston doirasida qanaqadir средний уровеньдай aktyor edi. Misol uchun qarasa Umid Iskandarov umuman aktyor emas. Endi Azizni rol o'ynashni avval o'rganish kerak. Ular Galiutskiy tortadigan bitta manman-da. Kim tortadi? Ulug'bek Qodirov tortadimi yoki kim Aziz tortadi? Misol uchun mirovoy darajadagi urug'im bilan qarayman mani yuzimga. Misol uchun ko'pchilik kritika qilyapti, lekin men O'zbekistondan chiqishi mumkin bo'lgan, ehtimoli bo'lgan mirovoy kiroga chiqishi mumkin bo'lgan manlarni hisobdan analiz qilayman. Bitta manman-da. Realni misol uchun bez prikol aytaman. U bola o'zi aktyor emas, bunoq qarasangiz. Prosta endi omadi kelib bir kinolarda chiqib qolgan deb o'ylayman. Lekin birorta bir qarasa Alisher Uzoqov misol uchun umuman aktyor emas shu bola. Ahajon, to'g'ri, nima dori ichasaning? Endi nima? Dori ichmaydi. U ichmaydi o'sha dorini-da. U umuman aktyor emas deb tashlagani. Qachondir tan olish kerak-ku, aka muxlislar. Faqat mani o'zimning muxlislarim bor, ular ularni umuman tan olmaydi. Yo'q, cho'kasanmi nimadir?